Assalomu alaykum do'stlar. Yana sizlar bilan g'oyibona ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Xudo xolasa yana yurtimiz ham yurtlarimizga ajoyib bir darvozalarimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Xudo xolasa katta aksiya qildik. Darvozalarimiz haqida Xudo xolasa chiroyli batafsil tanishtirib o'tamiz. Ko'ryapsizlar, Samarqand fason darvozamiz aksiyaga tushgan. Bu yerda Haytek fason darvozamiz aksiyaga tushgan. Neklassik bu ham Haytek ko'rinishdagi darvozalarimiz aksiyaga tushgan. Hamda afsona fason darvozamiz, yangilik soqqali fason, lazer fason, Haytek uslubdagi darvozalarimiz hammasi aksiyaga tushgan. Batafsil Xudo xolasa eng arzon variantdan eng qimmat variantgacha tanishtirib o'tamiz. To'liq ma'lumotini beramiz, to'liq obzorni qilib beramiz. Xudo xolasa kimgadir manfaatli bo'lsa bittadan like tugmachalarini bosib qo'yasizlar. Bo'lmasa qani ketdik. Darvozalarimiz haqida shu darvozadan boshlab qo'ya qolamiz. Xudo xolasa bizda darvozalar eng arzon variantlari ham bor, eng qimmat variantlari ham bor. Hop, bu aksiyaga tushgan darvozamiz Samarqand fason darvozamiz, eniga 335 korobkasi. 335 bo'yiga 355 bo'lgan. Misol uchun ramka o'sha darvozaxonaga tushsa, kimdir razmeriga tushadigan bo'lsa, eniga 335, bo'yiga 355. Bu yerda 25 sentdan tumbalari bor, nalichkasi bor, nalichkasi tepada 40 sent nalichkasi bor. Hop, darvozamiz 380 ga 380 bo'lyapti. Shunda darvozamiz 1 kvadrat metr zakazga qiladigan bo'lsak, 1 million 200 ming so'mdan boshlab 1,5 milliongacha 1 kvadrat metr O'zbekiston bo'ylab dastavka ustanovkasini qilib beramiz. Bu darvozamiz aksiyaga tushgan. Kimga shu razmer tushadigan bo'lsa, darvozamiz yondorlarimiz 10 ga 5, 170 tenka bo'lgan. Taglarimiz shiveller bo'lgan, oltiga to'rlarimizdan 170 tenka, listlarimiz 1.8, hattoki to'qima profil mana 2 ga 2lari ham hammasi 1,5 tenkadan bo'lgan. Shell shopki listlarimiz 1.2 da bo'lgan. Darvozamiz 2 qavat. Aksiya narxi 1 million so'mdan kimdir razmeriga tushsa, Xudo xolasa yangi darvozamiz kelib lakaza tashlab beramiz. Shu joyda o'zi darvozani yoqtirib, pul sanab ketishiradi, Xudo xolasa. Aloqa chiqarasizlar. 1 million so'mdan aksiya, Xudo xolasa darvozamiz. Zakazga qiladigan bo'lsak, 1 million 200 ming so'mdan 1 million 500 ming so'mgacha Xudo xolasa qilib beraveramiz. Aloqa qilsanglar to'liq ma'lumotni beramiz. Xo'p, keyingi darvozamizga o'tadigan bo'lsak, keyingi darvozamiz Haytek uslubdagi darvozamiz, ko'rishlaring mumkin. Yondorlari 8 ga 8, 170 tenka bo'lgan bu darvozamiz ham 2 qavatli shumkali variantda bo'lgan darvoza. Bu ham aksiyaga tushgan. Aloqa chiqsanglar Xudo xolasa behijolat. Darvozamizni razmeriga keladigan bo'lsak, darvozamiz razmeri eniga 340, bo'yiga 360 darvoza. Eniga 340, bo'yiga 360 darvoza. Xo'p, profillarimiz hammasi 170 tenka, listlarimiz 1.8 da 2 qavat shumkali variantda bo'lgan. Bu joylarga nerjevenkalardan jilo bergan. Darvozamiz zakazga qiladigan bo'lsak, bu darvozalarimiz 1 kvadrat metrini 1 million 300 ming so'mdan 1,5 milliongacha qilayotganmiz. Shu darvoza kimga tushib qoladigan bo'lsa, tushadigan bo'lsa, razmerini takrorlab aytib o'tayapman. Eniga 340 darvozamiz, bo'yiga 360. Kimni xonadoniga tushsa, maza qilsin, xullas. Mana men aytayapman, jag'imga javob, kelishadi, darvozani yoqtirishadi. 980 ming so'mdan olib borib o'rnatib beraman, vodiy bo'ylab. 980 ming so'mdan, ana bomba narx. Xudo xolasa aloqa chiqsalaring 980 ming so'mdan xonadoningizga o'rnatib beraveraman. Misol uchun kimdirlar, darvoza qildirmoqchi, oddiy variantga puli bor, lekin bunaqa qimmat darvozaga puli yo'q xonadonlar ham bor-da. Havas qilgan, orzu qilganlarga mana sizlarga o'sha kutilgan kun keldi. 980 ming so'mdan aloqa chiqarasizlar. Xo'p, keyingi darvozamiz ham o'zgacha uslubda bo'lgan, ko'rishlaring mumkin. Buni ham razmerlarini aytib o'taman. Hop, eniga 330, bo'yiga 3,5 darvoza. Tepa qismlarini skivazny qilib qo'yganmiz, ko'rishlaring mumkin. Havo aylanib turish uchun. Bu darvozamiz ham 2 qavat shumkali variantda bo'lgan. Darvoza 2 qavatli shumkali variantda bo'lgan. Bu ham o'sha full variantda qalin materiallarda ishlatganmiz. Bu darvozamiz ham aksiyaga tushgan. Kimga shu darvoza kerak bo'lsa, aloqa chiqasizlar. Eniga 330, bo'yiga 3,5. Havas qilganlar mana o'sha kunlar yetib keldi. Kelib olishlaring mumkin. Nimaga arzon deyishlaring mumkin? Bu kak do'kon aylantiramiz biz. Aylantirib, misol uchun imkon qadar o'sha xalqqa foydamiz tegsa, endi aksiyaga qo'yishimizdan maqsad o'rniga boshqasini yasaymiz, tez aylantirib yuborish. Misol uchun bu bir joyga yasalmagan yo boshqa qilinmagan reklamaga yasaganmiz, aksiya qo'yib
aksiya qo'yib darvozani o'tkazib o'rniga boshqa yasab restavratsiya qilaveramiz. Hop, darvozamizni eni aytib o'taman 3.30 ga 3.5 aloqa chiqsalang 1 kvadrat metrini 980 ming so'mdan bomba narx. Keling olib keting, lokatsiya tashlab beraman. Kelib olib ketishlaring mumkin darvozani. Olib borib o'zimiz ustanovkalarni qilib beramiz. Joyingiz o'sha 3.30 ga 3.5 bo'lsa, o'zimiz olib boramiz, ustanovkalarni qilamiz, zamoylargacha qo'yib beramiz. Sizlar chiqqan kvadratga pul sanasalaring bo'ldi. Agedetda 13 million, 14 million atrofida bo'ladi. 3.30 ga 3.5, 12 millionmi, shunaqa 11 million atrofida qanchadir chiqadi. Endi kvadratga tushib olaverasizlar. 1 kvadratini misol kvadratga hamma tushaveradi. Kalkulyatorda olasiz 3.30 ga 3.5 ichida kvadratga chaqasiz 980 ming so'mdan kelib olib ketaverasiz. Zakazga qiladigan bo'lsak, zakazga 1 million 200 ming so'mdan bu darvozamizdan 1 million 350 ming so'mgacha chiqadi. 1 million 200 ming so'mdan 2 qavatli varianti, 3 qavatli varianti 1 million 350 ming so'mdan. Full variantda qilib beraveramiz. Hop, hamyurtlar, keyingi darvozamiz o'sha afsona fason darvoza. Xudo xolasa buni nech puldan qilib beray? Bomba narxi qo'yaymi buni ham. Kimga kerak bo'lsa, razmerlarni aytib o'taman. Eniga darvozamiz 3.90, bo'yiga 3.60 darvoza. 3.90 ga 3.60 darvoza. Darvoza 2 qavatli, shumkali variantda bo'lgan. Darvozamiz shumkali variantda bo'lgan. Bu joylarga o'sha qora Gentran kraskasidan sepganmiz, xudo xolasa reklamaga yasalgan bu darvozamiz ham. Darvozamiz profillari, to'qima profillari ham hammasi qalinda bo'lgan. Oltiga to'rlarimiz ham, 2ga 2larimiz ham hammasi tepasini skvozdan qo'yganmiz. Darvozamiz 1 kvadrat metr bomba narxi o'raymi 950 ming so'mdan olib ketaverim. Ana 20 ming. Maynaqa aksiyaga darvoza e'lon qilgan ekansiz desangiz, yana chegirmasini qilib beraman, xudo xolasa. Keling, razmeringizga tushsa olib ketavering. 3.90 ga 3.60. Misol uchun 4 metrli joylarda ham bo'laveradi. Yonini bunda atkosini bunda urib qo'yilaveradi. 5 santimetrdan sazor bo'ladi. 3.90 ga 3.60 darvoza. Olib ketishlaring mumkin. 950 ming so'mdan. Zakazga xudo xolasa bu darvozani full variantda cho'tki qilib beramiz. Bu darvozamizni shu 1 million 300 ming so'mdan 1,5 milliongacha chiqadi. Keyingi darvozamiz soqqali fason darvoza, skronli darvoza. Bu joylarga Nerjevenkadan jilo berganmiz. Darvozamiz 2 qavatli variantda, 3.5 ga 3.5 darvoza. 3.5 ga 3.5, 2 qavat shumkali variantda bo'lgan darvozamiz. Darvozamiz 1 kvadrat metri, bu ham aksiyaga tushgan, xudo xolasa nech puldan qilib beray. Razmeringizga tushib qolsa 3.5 ga 3.5. Keling olib keting, 900 ming so'mdan olib ketaverasiz. 900 ming so'mdan. Zakazga 1 million 100 ming so'mdan 1,5 milliongacha qilayotganmiz. Materialiga qarab, ag'ini kelishaveramiz. Zakaz qiladigan bo'lsangiz ham kelishaveramiz, lokatsiya tashlab beramiz. Shu joyda o'zida kelib zakaz berishlaring mumkin. Hozir ishxonani ham ko'rsatib o'taman. 900 ming so'mdan kelib olib ketavering. Darvozani 900 ming so'mdan 1 kvadrat metrni. Hop, keyingi darvozamiz ko'rishlaring mumkin. O'sha trendda bo'lgan lazer fason darvozamiz 2 qavatli variantda bo'lgan. Bu shumka bo'lmaydi, orqasi 1.8, oldi ham 1.8 da bo'lgan. 5 shumka bo'ladi bular. Lekin 2 qavat hisoblanadi. Nimaki, orqaga ham 1.8 ishlayapti, oldiga ham 1.8 dvoyno ishlayapti. Darvozamiz. Oldiga ochiladi darvozamiz. Yondorlar shevellar bo'lgan, taglari ham shevellar bo'lgan, o'nli shevellarda. Profillari 1.7 tenka. Kelasi shtanga sirkul bo'lsa tekshirib olib ketaverasiz, pul sanaysiz. Agar 1.7 tenka chiqmasa, bekarga berib yuboraman. Javob. Darvozamiz kvadratiga keladigan bo'lsak, darvozamiz 1 kvadrat metri shu variantda zakazga qiladigan bo'lsak 1 million 300 ming so'mdan 1,5 milliongacha qilyapmiz. 2 qavat, 3 qavatli variant. Ag'ini tushuntirib o'taman, xudo xolasa. Darvozamizni 1 kvadrat metrini shu darvozamizni vodiy bo'ylab dastavka ustanovkasi 980 ming so'mdan bo'ladi. 980 ming so'mdan olib ketaverasiz. Nimaga endi 900 ming so'mni qilib beryapsiz? Bu 980 ming so'm. Bu joyda darvozamiz narxi ozgina razniца qilishi, mana lazer qismlar turibdi. Bu joylari misol uchun lazerni o'ydiramiz, boshqatlarimiz rasxodi jicha ko'proq. Shuni hisobiga 980 ming so'mdan olib ketaverasizlar.
darvozamizni eni 355, 355, takror aytib o'taman. Razmerimizga 355 ga 330 bo'lgan darvoza oldiga ochiladi. Kalitkasi o'ng o'rta bo'lgan, ichkariga ochiladi. Zamoylarni qo'yib beramiz, xudo xolasa. Keyingi darvozamizga o'tadigan bo'lsak, keyingi darvozamiz o'zgacha uslubda chiqqan, haytdagi uslubda, o'ta bejirim chiqqan. Darvozamiz razmeriga keladigan bo'lsa, 370 lik joyga tushaveradi. 367 eniga, 360 bo'yiga, 2 qavatli variantda bo'lgan. Aksiya narxi bu darvozamiz 1 million so'mdan. Aksiya narxi 1 million so'mdan olib borib ustunovka qilib beraveramiz. Zakazga bo'ladigan bo'lsa, zakazga 1 kvadrat metrini shu darvozalarda 1 million 250 ming so'mdan 1,5 milliongacha qilayotganmiz. Aloqa qilsang, xudo xolasa, olib borib ustunovkalarni qilaveramiz. Xo'p, keyingi darvozamizga keladigan bo'lsak, 2023, 2024, mana 2025 da o'z o'rnini yo'qotmagan shtampovniy pechat darvoza 5 qo'l barobar emas deyilgan, albatta. 5 qo'l barobar emas. Imkoniyatga qarab, misol uchun menga bu darvoza qimmatli qilarkan qo'l mehnat ruchniy работалар deydigan bo'lsalar, mana aksiyaga qo'yib qo'yganman shtampovka pechat darvozani. Yondorlar 8 ga 6, 1,5 stenka bo'ladi. Listlarimiz 1,3 stenka, profillarimiz, to'qima profillar ham 1,3. Kraskamiz devor kraska, laklarimiz matvidan bo'lgan, bu joylarga nerjevenkalarni jilo berganmiz. Agar shu nerjevenkalari bo'lmaydigan bo'lsa, zakazga darvozamiz 1 kvadrat 550 ming so'mdan. 1 kvadrat 550 ming so'mdan. Agar zakazga qiladigan bo'lsak, darvozamizni shu ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, 650 ming so'mdan 1 kvadrat metr 650 ming so'mdan. Hop, buni endi videoyimizni ko'rib aloqa chiqadigan bo'lsalaring, misol birinchilardan bo'lib nechta odamga shu aksiya narxida berish shu darvozani. Misol razmeringizga to'g'ri kelmasa, yasab ham beraveramiz. 15 kun muddat ichida yasab olib borib ustunovka qilib beraveramiz vodiy bo'ylab. Darvozamiz eniga 3.40, bo'yiga 3,5 darvoza. Tepasini skvoznoy qilganmiz. Tepalarni skvoznoy qilganmiz, ko'rishlaringiz mumkin. Darvozamiz zakazga shu darvozamiz 650 ming so'mdan zakazga. Aksiya narxi 600 ming so'mdan kelib ketaverasiz. 3.40 ga 3,5 aksiya narxi. Yo'qmadi gapim. Bomba qilib beraymi? 580 ming so'mdan kelib ketaveramiz. Darvoza yo'qsa, mana yangi qilt etmagan, bir joydan zarracha bo'lsa ham zang chiqarib qo'ymagan 580 ming so'mdan vodiy bo'ylab dastlabki ustunovka ruchkalargacha qo'yib beraman. 580 ming so'mdan. Hamda hozir bir videomizni ko'rib shu darvozadan yoqtirganlar bo'lsa, aloqa chiqinglar. Kamida 10 ta odamga aksiya qilib beraman 580 ming so'mdan. Zakazga 650 ming so'm asli. Birinchilardan bo'lib telefon qilganlarga 580 ming so'mdan aksiya narxida darvoza qilib beraman. Jaqqa javob. Xudo xolasa aloqa chiqarasizlar. Xo'p, darvozalarni bir qator ko'rdilaring. Hozir mana ishxonamiz shu joyda o'zida bunday ko'rsatib ko'rib qo'yishsin. Darvozalar xudo xolasa full variantda bo'lgan, hammasi aloqa chiqarasizlar. Bu joyda mana ish jarayon bo'layapti. Shu joyda ishxonamiz. Xudo xolasa bizni seximiz shu Namangan Andijon trassada bo'yida shunda ashni ko'rsatib propan zapravkani yo'parasida. Aloqa chiqarasizlar. Lokatsiya desalaring, lokatsiyani ham tashlab beraman. Shuni kelasizlar ishxonaga zakaz berib ketaverasizlar. Xudo xolasa razmeringizga aksiya darvozalarni tushmasa zakazga qilib beramiz. Xudo xolasa maynaqa aksiya qilgan ekansiz deb aloqa chiqsalaring, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Olib borib ustunovkalarni qilib beramiz. Nimaga endi vodiy bo'ylab dastlabki ustunovka boshqa viloyatlargacha desa, nimagaki darvozalarimiz aksiyaga tushgan. Aksiyaga zakaz qiladigan bo'lsa, shu darvozani 1 million 300 ming so'mdan oladigan bo'lsak, dastlabki ustunovka qilib beramiz. Lekin 1 million so'mdan Toshkent yoki bo'lmasam boshqa viloyatlarga dastlabkasini qilib bera olmaymiz. Lekin ustunovkasini qilib beramiz. Dastlabkasi kelishi asosida yo'l kirasini to'lasangiz, o'sha narxda, misol uchun Samarqandga, Xorazmga, Lipoy joyga o'sha narxda ketaveradi, aksiya narxida. Faqat yo'l kirasini bersalaring bo'ldi. 980 ming so'm, 980 ming so'mdan olib ketaverasizlar. Lekin zakazga qilib beradigan bo'lsak, joyingizga tushmasa, gap so'z yo'q, zakazga qilib beradigan bo'lsak, aytilgan narxda xudo xolasa cho'tki qilib zakazga ham qilib beraveramiz. Bizning manzillar Namangan viloyati 3 tuman Jidakapa qishlog'ida joylashgan. Aloqa chiqsalaring, xudo xolasa, lokatsiya desangiz, lokatsiyani tashlab beramiz. Kelamiz, joyda o'zida zakaz berishlaring mumkin. Yo'q, keling deb
zakaz surib bersangiz o'zimiz boramiz, o'lchamlarni olib, xudo xohlasa chiroyli qilib qisqa muddatda olib borib ustanovkalarni qilib beramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, manfaatli bo'lgan bo'lsa, bittadan like tugmachani bosib qo'yasizlar. Muntazam ish jarayonlarini kuzatib borish uchun like tugmachani bosib qo'ysalar, doim biz yangilik ish jarayonlarini kuzatib borasizlar. Do'stlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'rishguncha.